Bugun nechinchi darsimiz? Bugun 4-chi darsimiz. Darsda papkani ochdimmi? Endi buni chaqirib olaman. Zatlo qani chaqirib olaman buni? Qani chaqirib olaman? Orqaga qayting. Bakın. Bungami? Mom. Shumi? Zidda so'rayapman. Nima qo'yibdi? Bitta fayl bilan anaqa telefonni chaqirib oladi, bitta faylni chaqirib oladi deb 3-chi darsingizda. Ashuni yonida aytyapti, mayadi. Ashuni aytyapti. Mo'mi? Hozir ochgan 4-chi darsni mashinani chaqirib olamanmi? 4-chi papka ochgan 4-chi papkani qayta chaqirib olaman unga. Yangi hech bola yozilmagan papkani. Qayta chaqirib olaman. Vizualsiga kod yozimiz shu. Yo'q, faylga Nima? Birinchi. Shumi? Faylga kiraman, xo'p. Open folder. Open folder. 4-chi darsni yo'q chaqirib qo'yaman. Agar sizlarda bunda turgan bo'lishi ham mumkin. Yoki mana unda yoki bunda turgan bo'lishi ham mumkin. Mana turgan bo'lsa, endi biz bu yerdan nima qilishimiz kerak? O'sha papkamizni atab topishimiz kerak. Direkt o'tamizda web darslardagi 4-chi dars chaqirishimiz kerak. Xudosiz zatlo mana 4-chi darsdan so'radim mana shu narsani sizdan. 4-chi darsni aytib beraman deysiz mana. Har dars so'rayapman, qani chaqiraman. Ashu aytmaguncha so'rayman, bilmaguncha. Qanday fayl ochaman endi bunga? Bumi? Yondagi. Hop. Nima deb yozaman? Ifa. O'tkazdim o'zgazashi. O'tkazdim yozadi, o'zdan bormi deysiz? O'tkazib yozgan narsani aytishni yozaman. Nima qilamiz, Umidjon? Qaytib qanday qilaman? Shunimi? Index. Nima qilaman index? Bo'ldimi? So'rama diyor. Voy dumbilar mamlakati, papka-ku bu. Birinchi papka-ku. To'g'rimi? Bu ikkinchi papka-ku bu. Papka ochish deyapti bu. Papka ochib nima qilardik? Papka ham ochamiz to'g'ri. Birinchi hozir fayl ochamiz. Index, to'g'rimi? Mana. Boshlang'ich kodlar. Qani chaqiraman? Sizlar boshlang'ich kodlarni. Shift bilan birni bosib undan chiqarib olaman mana. Keyin enterni bosaman mana. Endi uyga ba'zan birov qilmabdi. Uyga ba'zan qilamiz endi hozir. Javob berib qo'ying.
uyga yozma qilamiz hozir. Shumidi? Xo'p. Birinchi nima qilishim kerak endi? Shuni chiqarishim kerak ekan. Birinchi bu rasmlarni nima qilishim kerak? Mana bu rasmlarni. Nima qilishim kerak, Umidjon? Rasmlarni? Ha. Ha? Hozir instrumentlarni. Qarang mana. Hozir tayyor bu ochib oldim, to'g'rimi? Rasm ko'rinish turibdi. Endi men kod yozishim kerakmi? Endi kod yozayotganda rasmlarni joylab ketishim kerak, keyin chiqam rasmlar. Bu rasmlarni ham qo'yishim kerak, men ham qilayotgan ishimga, to'g'rimi? Rasmlar qayerda olaman men? Ulavarish to'xtab turaylik avval. Ulavarish turib tursin. Hozir biz bu yerga mana men o'zi yozishni boshlayman, qarang. Endi eshitmayni yozishni boshlasam, ko'rinish. Ko'rinish turibdi ekan, to'g'rimi? Shu ko'rinish turibdi ekan. Shuni yozishni boshlashim kerak ekan men. Uning uchun men mana birinchi nima turibdi mana? Birinchi rasm turibdimi? Rasm qo'yib, men image ochishim kerakmi? To'g'rimi? Shuna bo'ladimi? Uning uchun deb qarasak, bu nimaga o'xshayapti? Bu ro'yxatga o'xshayapti, to'g'rimi? Demak, nimadan foydalanamiz bunda? URL, to'g'rimi? URL ochamiz ekan bitta. Undan keyin mana bitta nima bor ekan bizda? Mana bu yergacha. Mana shu o'pishi bitta mana URL ekan mana shu joygacha. Qarab turing mana. Bu yerga chizib beraman men. Shu joyi hammasi nima ekan bizda? URL ekan, qizildi ichi. To'g'rimi? Endi mana bu joyi, bu joyi. Nima bizda? Bu bitta li. To'g'rimi? Mana u ham bitta li. Bu bitta li. To'g'rimi? 3 ta li bor ekan. Shunaqami? 3 ta li bor ekan, xo'p. Endi bitta lidni ochdim. Bitta lidni ochsam, bitta lidni qilib tayyorlab olaman, to'g'rimi? Qolganiga ko'p yaqib qo'ysam, oson bo'ladi deb o'tgan dars, to'g'rimi? Mana bitta li ekan. Lidni ochdim. Endi lidni ichiga nima kelyapti birinchi? Rasm kelyapti, xo'p. Image ochdim. Endi rasmni qayerda olaman men? Rasm qo'yishim kerak endi. Men endi rasm qo'yishim kerakmi? Bu so'z ichiga rasm qo'yishim kerakmi? U rasm qayerda? U rasmni topib men, u rasmni topib turib rasmlar topdim mana uchalasi o'sha rasm mana. O kichik kishi turibdi, to'g'rimi? Bitta. Endi bularni men qayerga qo'yib olishim kerak bularni? Hop, qanday qo'yaman vizual kodiga? Hop, nuqta drop. Faylmidi, nima edi u? Fayl emas, papka. Papka ochishimiz kerak, to'g'rimi? Xo'p. Papka ochishimiz kerak. Mana. Diskga kirib. Shu yerga nima qilishim kerak, Umidjon? Bu yerga papka ochishim kerak. To'g'rimi? Rasmlar mana. Papka ochishim kerak ekan rasmlarni. Rasmlar degan papkam ichiga nima qilishim kerak endi?
Rasmlar tashlab olishim kerak. Mana. Tashlab oldim rasmlarni, mana 3 ta rasmni. To'g'rimi? Endi qanday qo'yaman? Nuqta drop. Mana. Rasmlar chiqdi. Birinchisini qo'ydik mana. Alt nima edi? Rasmni ko'rib bergan bo'lsa, rasm bor degan yozib qo'yish. Rasmni manzarani yozib qo'yish. Ilola nima edi bu? Altga nima yozardik? Alt nima yozarardi? Rasmni saytda ishlayapmiz. Rasmni joyiga. Rasmning o'rniga shu so'z chiqib qoladi, shu yerga yozgan so'zimiz. To'g'rimi? Xo'p. Mana rasm bor ekan, bitta rasmni qo'yib oldik. Endi ochib olamiz. Qanday ochamiz? Buni biz ham ko'rishimiz kerak Chrome'da. Nima qilamiz uning uchun? Bila oldim. Qarang qildim. Hop. Qanday bossang? Ne qaysi tomonni? Sichqonchani qaysi tomonni? Copy paste, to'g'ri. Qayerga tashardim? Mana shu tashlashim kerak-da. Mana. Kichkina rasm chiqib qoldimi? To'g'rimi? Xo'p, rasmni qo'yib olibmiz mana. To'g'rimi, Umidjon? Mana, rasmni qo'ydik o'zi. Biz rasmni qo'ydik. Endi nima kelyapti rasmdan keyin? Rasmdan keyin nima kelyapti ekan? So'zni nimaga yozamiz? Tekst kelyapti ekan. Piga yozib. To'g'ri, piga yozamiz. Birinchisini mana piga yozamiz ekan. Xo'p. Bunday qilaylik. Mana shuni o'zini kopiya qilib olaylik. Bunday ko'rmay qoldi, shuni keyin qanday tushuntirdingiz? Mana, bunday bo'lib qoldi. Bunday bo'lib qolgan paytda alt bilan z tugmasini bosamiz. Birinchi alt, keyin z. Shunaligi alt bilan z. Alt z. Alt z ni bossak mana qatorga tushirib beradi o'zi. Bo'ldimi, yozib oldingizmi? Masalan, sizda bunaqa uzun so'z yo'q, to'g'rimi? Lekin uzun so'z qo'yishingiz kerak, ko'pgina so'z, to'g'rimi? Lorem 20 nechta so'z kerak bo'lsa shuncha yozamiz. 30 ta kerak bo'lsa lorem 30, 40 ta kerak bo'lsa lorem 40. Tushunarlimi? 15 ta kerak bo'lsa lorem 15 qilamiz. Bizga 15 ta so'z chiqib beradi o'zi avtomatik. Lorem 15 desak 15 ta so'z bor. Tushunarlimi? Lorem 15 qilib turib enterni bitta bossak, yoki bo'lmasa lorem 30 qilib enterni bitta bossak mana. Tushundingizmi buncha? Piga tashladim mana. Pidan keyin nima kelyapti ekan bizda? Buni qanday chiqaramiz? Tepada, o'rtada, uning pastida yana bitta. Haligini o'tdik bundan, to'g'rimi? 45 turib gradus tepaga chiqarib qo'ydik, 45 yozib turib. O, monoga o'xshab turar ekan, mana 24 gradus bo'lib turar ekan, monoga turar ekan degansiz. To'g'rimi? Qanday chiqarganmiz asha? Kech qolmayapsizmi siz? Kech qolayotgan bo'lsangiz, unda ketaverasiz, to'g'rimi? Yaxshi. Kam turguncha o'shanaqa eplab turasiz. Aytdim hozir, kam tur kelgan paytda kam turni olib turib bemalol qiladigan tarzda bo'lishingiz kerak edi. O'sha narsalar. Mayli, yaxshi olib kelinglar. Qolganlar shashilmayapti. Bemalol qolganlar. Xo'p, yaxshi olib keling.
Qanday qilamiz buni? Yo'q. Bu darsda menimcha yo'q edisiz. Ha. Bular ikkalasi bilish kerak-da. Ikkalasi bilish kerak bular. S U B. Nima edi bu? Tepaga chiqaradi. Suv P pastga chiqaradimi? Suv B tepaga. Suv B qildim. Dollar belgisi bor ekan. Keyin nima ekan? 10 raqam bor ekan. Undan keyin nima bor ekan yana? Endi submi? To'g'rimi? Sub ichida nima bor ekan endi? Monos degan yo'q bor ekan. Monotf. Bo'ldimi? Ko'ramiz hop. Nima deyapsizlar? Hop. Suv P'si tepaga, esdan chiqmasin. Suv P'si tepaga. Suv B'si pastga. Bo'ldimi? Ana. Bittalik chiqarib oldi tayyor qilib. Endi biz CSS da endi bunga nima qilamiz? Stil berishga o'tamiz. To'g'rimi? Qanday stil beramiz Umidjon? Bizlar qanday o'ylaymiz? CSS to'lashimiz kerak. Shu orqaga rang berishimiz kerak. Bularni qanday o'ylaymiz? Rang berish yoki so'zlarga rang berish, qanday CSS stil beryapti unga, to'g'rimi? CSS orqali stil berib yurgan darsda. Ashuni qanday qildik? Yo'q. Umidjon nima qilamiz uning uchun? Yo'q. Title nimani o'ylayman? Hop, link. Keyinchi. Nuqtadir u. Nima qilishim kerak? Nima qilish kerak buncha? Boshqa ochib olish uchun qayerga ochib olish kerak? Ikkinchi tomon. Nima? Qaranglar, linkni yozishdan ham avval birinchi qiladigan ishimiz birinchi shu yerga kelib turib CSS fayl ochishimiz kerak. Buni bosamiz, faylni yana bitta bosamizda bunga nom beramiz faylga. Xohlagan nomimizni beramiz yana. Endi men style'ni berdim mana. Nuqta nima bo'ladi undan keyin? CSS bo'ldi mana, to'g'rimi? Bitta CSS fayl ochdim mana. Enter bosdim. CSS fayl ochdim mana. Hech bola yo'q bunda. Ikkita yozib turaman endi. Endi nima qilaman? Hop mana. Style CSS, to'g'rimi? Ulab qo'yaman mana. Nima bo'ldi endi? Ishladi, ulandi. To'g'rimi? Ko'ramiz hozir. Keyingi qiladigan ishimiz nima ekan? Orqasiga rang berishimiz kerak ekan mana. Fonning orqasiga. Qayerga beramiz bu rangni? Hop, style'ga kirib mana. Endi orqasiga body. Hop, body. Keyin shift bilan Gulli kaos. Keyin asha orqa fon nima edi? BA deb yozing. BA. Keyin uni bas. Background color. Keyin ashakdan qolgan. Mana. Aqua deb qo'yaylik, mana aqua ekan mana. To'g'rimi? O'tdik. Endi qilishimiz ko'ramiz. Qani qo'yildimikin, qo'yilmadimi? Ha. Qo'yilibdi. Rangimiz o'xshadimi rangga? O'xshadi.
Endi biz ham mana bunaqangi to'rtburchak qilib olishimiz kerak. Ozroq qilib, to'g'rimi? Buni ozroq qilib olishimiz kerak biz ham. Ozroq qilib olishimiz kerak biz ham buni. Xo'p, buni ozroq qilishimiz uchun biz bunga nima beramiz endi? Bitta liga. Mana liga kichikroq qilib olishimiz. Bizning ligimiz mana uzun ekan, to'g'rimi? Mana bundan kichkina liga qilib olishimiz kerak. To'rtburchak liga qilib olishimiz kerak. Uning uchun nima qilamiz? Hop. CSS dastur berish uchun nima qilamiz endi ularga? Klass berib chiqamiz. Klass nomni berdim. Klass nomni berdim. Klass hop. Nom berdim unga mana. Klass nom berdim. Bo'ldi. Nom berib chiqdik hammasiga. Endi nima qilamiz? Endi stil berishni boshlaymiz, to'g'rimi? Birinchi stilimiz nima bo'ladi endi? To'rtburchak olish kerak. To'rtburchak qilib olish kerak, to'g'rimi? Kichikroq qilib olish kerak. Nima qilamiz uning uchun? Qaysini to'rtburchak qilamiz ekan? Endi lidi to'rtburchak. Mana nima mana u? Mana u nima mana u? Nima edi bu? Nimani to'rtburchak qilamiz ekan? Lidi to'rtburchak qilamiz ekanmi? Lidi to'rtburchak qilamiz ekan mana. Mana lidi klassi nima edi? Item edi. Itemni chaqiramiz endi. Qani chaqiramiz? Item, hop. Gullik house. Endi bunga nimasini kichaytirishimiz kerak ekanmiz? Enini kichaytirishimiz kerak. Enini, to'g'rimi? Mana lidi bizning liyimiz boshdan oxirigacha o'tib ketib qolibdi. Endi biz bu liyni kichikroq qo'yishimiz kerak. Maykacha qilib qo'yishimiz kerak. Ya'ni enini bunaqasiga bo'lsa eni bo'ladi matematikada, to'g'rimi? Bunaqasiga bo'yi bo'ladi. Endi nima kichaytirishimiz kerak ekan? Enini kichaytirishimiz kerak ekan. Eni bizda width mana. Width degani eni degani. Height degani mana width mana width endi height degani mana height. Bu bo'y degani. Tushunarlimi? Inglizchada height degani bo'y degani. Width degani en degani. Bizda height kerak emas ekan, width kerak ekan. Width'ni yozamiz. 200 piksel dedik biz ana. O'tdik, ishimizga o'tdik, qaytdik. O'zgarmadi. Nega o'zgarmayapti? Xato qayerda bo'lyapti? Nimaga ishlamayapti? Nimaga kichraymayapti? Ha? Buyoqda nimaga kichraymayapti? Qayerda xato? Hozir mana bu berish to'g'ri turibdi, hamma yo'q to'g'ri. Lekin bitta kamchilik qolib ketgan shu yerda. Nima qolib ketyapti? Topganga ketaga deb gazada suv beraman. Muzda, mors. To'lamasanglar menga berasiz hozir. Ketayotgan, pastga tushganmiz. Yozuvlar ham to'g'ri. Hamma yo'q to'g'ri turibdi. Bitta kamchilik qolib ketyapti. Tupama detsizlar aytaman. Asal boshqatdan yozinglarmi? Mana shu itemni boshqatdan yozaymi? Mana shunimi? Bu hammasi boshqatdan yozinglarmi? Hozir hammasini o'chirib yuboraymi mana shu yerdagi? Yo'q, uni xolos. Mana shuni xolosmi? Kopiya qilib olayman mana shu, to'g'rimi? Xato yozmaslik uchun mana kopiya qilib olyapman. Bitta ham qoldirmayman mana. Ctrl C bilan
ko'piya qilib konturni tashladim mana. Endi gulli qavusmi? Mana masalan, hozir background color berib ishladik, to'g'rimi? Ishladi. Endi bunga ham background color berib ko'ramiz mana. Background color red deb ko'ramiz mana. O'tamiz. Ishlaydi bunga qarang. Ishlamayapti. Sabab lekin mana bunga bersam ishlayveradi. Bunga bersam ishlayveradi. Mana bunga bersam ishlayveradi mana. Bunga red deb qo'ysam, bunga red deb qo'ysam ishlayveradi mana. To'g'ri, rang ham ishlash kerak agar. Rang ham ishlash kerak. Berishim to'g'ri, hamma yo'g'im to'g'ri. Viz deb qo'yaman. Viz 200 piksel. Bu to'g'ri mana. To'g'ri beryapman, lekin ishlash kerak. Nima ishlamayapti? Viz bo'yi shart emas. Enini berdimmi mana? İşlemayapti. Topaman sizlar aytaman. Güzel so'mdan tusharkan, uchiraylarga. Yo'q, 200 so'mdan tusharkan. 300 so'mdan, 350 so'mdan tusharkan. 1000 so'm yo'q. 330 so'm. 333 so'mdan tusharkan. Ha. Ne oldu? Qayta qaytishadigan videolar. Ha? Qayta qaytishadigan videolar. Nima degan? Qayta nima? Yo'q, qayta qaytishadi. Yosh indeksli eshitishni olishingizda siz mana. Yuyeldimi? Rasmni qo'ydimmi? Sizlarga aytyapman men, ishni osonlashtiryapman yana ham. To'ppa-to'g'ri turibdi mana shu turishi. Bitta narsa qolib ketyapti deyapman. Shu yerda bitta narsa qolib ketyapti. Nima shu? Oson qilib qo'yapman. Shu yerda bitta narsa qolib ketyapti. Men qayerga yursa durib? Qayerga nuqta durib qo'ydi? Mana nuqta bilan durib turibdi, nuqtalik yo'q turibdi-yu. Mana bu nuqta bilan duribmi? Yana bitta nomini nima deb ketdi? Rem degani. Yoki VH degani bor. VH degani bor. Yoki RAM degani bor. RAM ko'raman. Mana ishlamayapti. Sizlar o'zgartiryapsizlarmi yozgan kodni? O'zgartirmanglar deyapman. To'ppa-to'g'ri turibdi. Bitta narsa qolib ketyapti deyapman. Yetishmayapti bitta. Video ko'rganlarda bilardinglar hozir. Aytaveraymi? Bilmasa o'ylar. Qaranglar, men nima deb o'tkazaman? Klass bo'lsa, nuqta qo'yiladi dedimmi? ID bo'lsa, reshotka qo'yiladi dedim, to'g'rimi? Qayerga qo'yiladi dedim mana shu narsani? Qaranglar, klass nomini chaqirayotganda klass bo'lsa, mayga nuqta qo'yib qo'yamiz dedim. ID bo'lsa, reshotka qo'yib qo'yamiz dedim. Hozir bizda nima? Klass. Nuqta qo'yib qo'yishimiz kerakmi? Ana. Ishladimi endi? Endi bu hammasi o'rtada turibdi ekan mana. Nima qilaman o'rtaga qilish uchun? Telefon ham, yozuv ham bir-bir mana ikkala bir o'rtada turibdimi? Markazda, to'g'rimi?
Nima qilaman uni o'rta qilish uchun? Endi ashuni yana yozing, mana Xo'p, davomida nima deb? O'rtaga qilish nima edi? center. Nima center? Mana center. Center. Center chiqmadi-yu. Nima edi? Text align center. Center bo'ldimi endi? O'zingni eni ensi 50 roq ekan yana, to'g'rimi? Yozuvlar eni 50 roq ekan. Biz ensi roq, enini ko'paytirib qo'yamiz. 300 qilib qo'yamiz. Endi bo'ldimi? Bo'ldi. Endi nima qilish qolyapti? Nuqtani yo'qotishimiz kerak. Qanday yo'qotamiz nuqtani? This style. Nimaga beraman? Nimaga beraman? This style type nimaga beraman? Nuqtani yo'qotish uchun. Shungami? Hop. Uyel chaqiraymi staylga? Nima endi? Endi anaqa list style. Hop. Qaysi biri? Style. Nima edi keyin? Keyin anaqa. Non. Ishladimi endi? Yo'q, tegishli olingan o'qib. Ha. Ana. Yo'qoldimi? Video ko'rganman. Ha. Video. Endi bugun yana bitta qo'shimcha stil o'tamiz. Image class JPEG ekan, to'g'rimi? JPEG chaqiraman. JPEG ni chaqirib turib, bitta JPEG chaqirdimda, endi buni qarasak, rasm kichkina bo'lib qoldi. Unda kattaroq, to'g'rimi? Endi nima qilamiz biz? Rasmni kattalashtirishimiz kerak, eni bilan bo'yini, to'g'rimi? Uning uchun endi rasmga viz beramiz. Rasmni enimi. Rasmga viz beramiz. Bunday qilib ko'ramiz mana. Qarang qancha bo'lib qolar. Mana. Kattaydimi? 200 nima ekan? Katta ekan 200. Ana. Qalay bo'ldi endi? Endi zo'r bo'ldimi? Endi nima qilamiz endi? O'qib qo'yish kerak. Endi o'q qilishdan oldin nima qilish kerak? Aniqlardan yasalish kerak. Xo'ppa to'g'ri. Uni qanday yasab qo'yamiz endi? Solamiz. Qaysini nusxa qolamiz endi? Shunday, yo'q, rasmdan tashqari hammasi. Yo, hozir qaysidan boshlab nusxa olishni boshlayman? Yo'q, uni rasmdan bo'lib ketadi. Rasman olib ketaversin mayli. Xuddi yuveladi. Yuveldan boshlab olaman. Anaqami? Yuveldan boshlab olsam. Hop. Endi bir ikkita qo'shib qo'yaman. Yuveldan oldim. Nima qo'shib qo'yaverasiz? Shumi? Bir ikkita yozadi, yo'q, hammasi teng. Hammasi teng bo'laversin bizniki mayli. Teng ekan hammasi. Yuvelda oldim. Endi yuvelga nima qilaman? Orqasiga oqmidi? Hop, orqasiga oq berib ko'ramiz. Ekran color, bu qaytmidi? White. Nima bilan qo'yib qoldi? Nima bilan qo'yib qoldi? Nima oralar ko'p bo'lyapti-yu? Siz anaqa mashina bordi, bo'ydi deb yozish kerak. Bo'ydi deb yozish kerak. Qayerqa bo'ydi deb yozish? Anaqa style. Ha. Uni tekstni
uni background ochilib ham boshqa bodiga olsa Bodiga olib berishim kerak. yo'q, uni o'chirib oladi. Buni o'chirib yuboraymi? Xo'p, nima yozing? Keyin pastga tushing. Ashirda yozing. Nima deb yozing? Bodi. Nuqtagacha. Klass yo'q unda. Xo'p. Bodi keyin endi background color. Endi oq. Bo'ldi. Bo'lmadimi? Bodi bir marta o tepada ishlatib bo'ldi-yu, background color. Endi yana pastga bodi yozishim shart emas, so'kib berib qo'ysa ham bo'laveradi, yana background color. Olaveradi, qabul qilaveradi. Unda anaqa yonida Nima qolyapti? Nima xato bo'lyapti? yoniga Qaranglar. Yuvelni ko'paytirmaymiz. O'tgan darsda yuvel deb qo'ygansizlar. Yuvel emas. Lini ko'paytiramiz. Qarang. Mana unga o'tdik, to'g'rimi? Mana nima dedik hozir o'zi? Bu общий nima dedikmi u vaqtda? yo'q jag Bu общий vaqt nima ekan bu? Juvelmi ekan? Mana u nima unda? Limi? Bu nima? lidan boshqa olish kerak. Bu-chi, bu nima? Nimani ko'paytirish kerak ekan? Aslida mana hozir polni vaqt ko'paytirib qo'ydinglar 3 ta qilib. Lidan ko'paytirish kerak. Mana lidan olamiz, 3 ta qilib qo'yamiz. Lidan 3 ta qilib turib, endi qayerga o'qib beramiz endi? Qayerga berib qo'yamiz vaqtni? Qayerga, kimga o'qib qo'yamiz? Liga orqa foniga o'qma. Xo'p. Yo'q, lida o'tgan safar xato chiqdi o'tgan. Izzatilloni gapi. Lida orqa foniga o'q berib qo'yamiz deyapti. To'g'ri bo'ldi. To'g'ri bo'ldimi? Ana to'g'ri bo'ldimi? U yoniga qo'yish kerak-ku. Buni endi Ha, Pokiston boshlaymiz. To'g'ri, mana background colorda endi biz UVga berib qo'yishimiz kerak. Hozir orqasi oq fon nima ekan, sen UV dedinglar-ku, yana nimaga liga beryapsiz? Mana white deymiz. Mana. Bu orqasi ona ko'k. To'g'rimi? Orqasi ko'k turibdi. Qachonki biz bu yoniga olib o'tib qo'ysak, mana yoniga olib o'tib qo'ygan paytimizda keyin o'xshaydi mana. Hozir buna turgancha o'xshamaydi. Display turibdi, flex deymiz. Mana. To'g'ri bo'ldimi? ULga beramiz shuning uchun. Bo'ptimi? Mikrofon deydi. Bo'ldimi? Neftir endi rasmlarni o'zgartirib ko'ramiz. Rasmlarni bu joyiga kelib turib, ikkinchiligiga ham deyapman, o'chiramizda, nomini o'chirib turib, nomini o'chirib. Mana uni bosamiz mana. Mana bu nomini o'chirib turib, Ctrl bilan uzun bor, klaviatura, to'g'rimi? Probel deyiladi. Ctrl bilan probelni bitta bossak mana, balki nomlarini chiqarib qo'yadi mana. Qaysi rasm kerak bo'lsa, endi laptop kerak bizga mana. Laptopni bosib qo'ydim. Uchinchisiga o'taman. Uchinchisidan nomini o'chiramanda, endi Ctrl bilan probelni bitta bosaman. Uchinchisi monitor kerak edi. Monitorni bosib qo'yaman. O'taman. Mana. O'zgardimi? Tushunarlimi? Ha? Yonma qilish keyin o'taman. Avvalda buni vazn qilib kelib keyin o'taman. Haligi unda o'zi belga olib turib, anaqa screenshot qilaveradi. Push Shift S. S. Shift S. Hocam qani kompyuterga turing. Siz vazn qilishni bilmasam sizga Bilaman. Nima o'tashayapti? Bu indeksni o'zi tashlab qo'ymaydi. Siz kirib turib. Mont tashlab qo'yasiz, to'g'rimi? Mana shuni tashlab qo'yapsiz, bunday qilib.
Endi Telegram tashlab qo'yapti, to'g'rimi? Yo'q, men bastan qo'yaman deb, kontrolni chiqib, Telegramga kirdim. Nima qilmayapsiz-ku? Chiqimmi? Ana shunda qilyapman, majbur kontrolni. Nima qilmayapti vazifasi ekan. Bunday qiladi. Bu birinchi vazifani mana shu turgan holatda sifatcha 10 tugmasini bosash uchun oldiga olib kelib turaman. Sizda agar bo'lsa, qilamiz, yo'q bo'lsa qilmaymiz. Mana sizda yo'q ekan. Keyin dars o'tkazamiz bu narsani, bo'ldimi? Mana shu narsani ochib olasizda, endi bunga tashlaymiz qiladi. Bo'pti. Ularni tashlayvering. Bitta ularni tashlang. Hozir aytdim mana, bunday tashlang. Mana shuni o'zini kirib turib, shuni o'zini Telegramga tashlab qo'ying bunday qilib. Boshqa bo'lsa, tashlab qo'ying Telegramga, menga gruppaga, bo'ptimi? Keyin undan keyin bunday qiling. Hozir screenshotni o'rgandingiz, to'g'rimi? O'sib turib, bu olasangiz original print screen qilib turib tashlang. Hammasini bitta qilib, olasangiz push shift s qilib qirib qo'yib turib, keyin tashlang. Tushundingizmi? Mana shu ko'rinishni ham bitta screenshot qilib tashlaysiz. Chrome'da ko'rinishini ham undan keyin buni faylni tashlab qo'yasiz, bo'ptimi? Mana shu index.html degan faylni tashlab qo'yasiz. Xo'pmi? Keyingi darsga o'tamiz, zip qilishni o'rgatib qo'yaman, keyin zip qilib tashlaysiz. Butun bitta papkani zip qilib tashlaysiz. Ha, bunday qilib turman. 4-dars deb qo'yibman-ku. Mana shu so'zga o'ng tomon bosib turib aytadi, mana WinRAR degan zip qiladigan bor, arxiv degani bor. Shuni qilib tashlaysiz keyin. Keyin men hamma papkangizga kirib ko'raveraman, o'zim ochib olaveraman, hamma yo'q.